Yana sotuvda Zeekr 007 kelib qoldi-yu. Haqiqiy uchar спортивный mashina kelib qolgan mana. Zeekr 007. Borib, yorib biz tashlayapsizlar. Поддержка uchun rahmat. Bitta layk bosib qo'yasizlar. 100-post qo'yyapmiz. Inshaalloh olib kelsanglar, sizlarnikini ham qo'yib beramiz. Обзор i bitta ko'rib qo'yasizlar. Yomg'irda. Mashina зверь bo'lib turibdi, qaranglar. Идеальный состояние da Zeekr 001 2024-yilda ishlab chiqarilgan, 38 ming yurgan Zeekr 001, 007. Mashina bitta motorlikni eng full i bo'ladi bu. Хедап, педап, massaj, hamma narsasi bor, наворот lari. Oq salon. Чёткий bo'lib turibdi mana. Приятный bor. Olib maza qilib haydaysizlar lekin. Mashinani qaranglar, дерзкий ligini. Zeekr 007. Xudo xohlasa, olgan odam baraka topadi, narxi ham шоколад bo'ladi. Bo'lish narxini qo'yamiz. Xudo xohlasa, ulgurgan ulgurdi. Любой joyi surishtirib qo'yasizlar, краска si top-toza, абсолютный. Narxi 30 ming yo 31 ming 200 deb belgiladik. Tez ulgurib qolasizlar, bosib yuborasizlar. Поддержка uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar, charchamanglar.